بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي أنشأ وبرى وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء وذرى لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء والصلاة والسلام على رسوله محمد المبعوث في أم القرى وعلى آله وأصحابه الذين انتشر فضلهم في الورى وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم مهمانلار aziz ustozlar anjumanimiz ishtirokchilari Mavlid oyi munosabati bilan Sayyidul Muhtado Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam shiori ostida uyushtirilayotgan navbatdagi ilmiy ma'rifiy anjumanimizga xush kelibsiz. Avvalo Islom News portali va Hilol nashr nashriyoti nomidan ushbu anjumanga tashrifingiz uchun tashakkur izhor etamiz. Ijozatingiz bilan Sarvar olam payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning mavlidlariga bag'ishlangan navbatdagi ilmiy ma'rifiy anjumanimizni ochiq deb e'lon qilamiz. An'anaga ko'ra anjumanimizni Alloh taoloning kalomini tilovat qilish bilan boshlaymiz. Tilovat qilib berishni Husan qora akamizdan iltimos qilamiz. Marhamat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لقد صدق الله رسوله رؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم إله يقيان تلاوات قرآن مزندر جاهندا خسن قبول إلقن وقيان مزجا تلقان مزجا بردقان أجر حسنات لرينك بإترب برقن Bu ajru savoblardan xosatan payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga bizlardan savoblar yetkazib, u zot alayhi salatu vasallamdan bizlarga salomlar qaytishni nasib aylagin.
Allah bu tilovat Qur'onimiz sahablaridan xosatan yana ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratimizni ruhlarini bahramat aylab, oxiratlarini obod etgin, darajatlarini yuksalishiga sababchi qilgin. Alloh o'zing tilovat Qur'on barakotidan anjumanimizga fayzi barakot, rahmatingni yog'dirib, o'zing rozi bo'ladigan, bandalaring xushnud bo'ladigan tarzda o'tishida fayzi barakotlaringni o'zing ziyoda qilib bergin. Va sallallohu ala Muhammadin va alihi va ashabihi ajma'in ya arhamar rohimin. Alloh taolo Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni olamlarga rahmat qilib yuborgani haqida o'zining kalomi Qur'oni Karim azimush sha'nda Anbiya surasining 107-chi oyatida shunday marhamat qiladi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Biz seni olamlarga faqat rahmat qilib yubordik. Haqiqatan ham Alloh taolo Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni butun olamga, jumladan butun insoniyatga xoh u musulmon bo'lsin, xoh musulmon bo'lmasin, rahmat qilib yubordi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning musulmonlar uchun rahmat ekanlari barchamizga ma'lum. Lekin musulmon bo'lmaganlarga qanday qilib rahmat bo'lishlari mumkin? Ha azizlar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam musulmon bo'lmaganlarga ham rahmat qilib yuborilganlar. Har bir inson garchi u zotga iymon keltirmasa ham u zotning sunnatlariga va u zot keltirgan narsaga amal qilib yashasa, oxirat saodatiga erishmasa-da, bu dunyo saodatiga erishadi. Hayotning har sohasida u zotga ergashgan odam kim bo'lishidan qat'iy nazar hech qachon xor bo'lmaydi. Shuning uchun ham biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mavlidlariga bag'ishlangan ushbu ilmiy ma'rifiy anjumanimiz shiorini Muqtadolar sayyidi Muhammad sallallohu alayhi va sallamning nomidan. Chunki u zot iqtido qilinishga eng haqli zotdirlar. Azizlar, avvalgi anjumanimizdagi kabi bu anjumanimizda ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning siyratlariga oid bo'lgan har bir musulmon bilishi lozim va lobud bo'lgan muhim va dolzarb mavzular haqida suhbat yuritamiz. Ma'lumki, bugungi kunda nafaqat islomning, musulmonlarning sha'niga, balki har qanday inson nomiga noloyiq ishlar qilayotgan, o'zi dinni da'vo qila turib, dinimizni yomon otliq qilayotgan ba'zi kimsalar paydo bo'lgan. Afsuski, dunyo afkor ommasi ularga qarab, din haqida, islom haqida, musulmonlar haqida yomon tasavvur hosil qilyapti. Shu yomon tasavvur oqibatida bu dinning payg'ambari Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga nisbatan noloyiq munosabat shakllanmoqda. Xo'sh, buning sababi nima? Nima uchun g'arb olamida islom haqida noto'g'ri tasavvur hosil bo'lib qolgan? Ushbu muammoning asosiy sabablaridan biri haqida so'zlash uchun navbatni Zufarjon domlaga beramiz. Marhamat domla. Bismillahir rohmanir rohim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين أما بعد آدم ذاتنا يوقتن بار قلب مخلوقات لاري إجدا عقل وروح إلى فرقلي قليان فرشتلارنا أنجا تكريم وتعزيم سجدشيغا أمر قليان qolgan barcha mahluqotlarni unga beminnat xizmat qildirib qo'ygan inson zotini o'zi uchun yaratgan Alloh subhanahu va taologa cheksiz hamd sanolar bo'lsin. Mana shu odam zotining sayyidi qilib nafaqat inson zotiga balki butun olamlarga rahmat o'laroq hidoyat mayog'i qilib yuborgan sarvari koinot Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga va u zotning oli baytlari hamda sahoba ikromlariga beadad durudu salavatlar bo'lsin. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh subhanahu va taolo insonni yaratganida uni ikki turdagi hissiyot ila yaratgan. Birinchi turi moddiy his-tuyg'ular bo'lsa, ikkinchisi ma'naviy his-tuyg'ulardir.
Ana shu his tuyg'ular yordamida inson o'z hayotida duch keladigan narsalarga baho beradi, intiladi, kurashadi, xursand yoki xafa bo'ladi va hokazo. Moddiy his tuyg'ular bu ko'z, quloq, burun, og'iz, qo'l, oyoq va jamiki a'zoi badani bo'lib, ularning vazifasi insonning tevarak atrofida ro'y berayotgan voqea, hodisalar, jarayonlarga guvoh bo'lib, ularni tahlil qilish uchun miyaga jo'natishdir. Misol uchun quyosh, oy, yulduz yoki boshqa katta jismlar uzoqdan qaralganda insonga xuddi qo'lda tutib tursa bo'ladigandek kichik ko'rinadi. Ammo aql bu holatni to'g'rilab, o'sha jismlar uzoqda joylashgani uchungina ko'zga mana shunday kichik ko'rinayotgani, aslida esa bu jismlar misli ko'rilmagan tarzda bahaybat va ulkanligini bildiradi. Xuddi shuningdek, biron jism shaffof idishdagi suvga solinsa ham siniq ko'rinadi. Bunda ham aql ishga tushib, ko'zning xatosini to'g'rilab qo'yadi. Qolgan a'zolarning ham ishi shunday. Demak, aqlning vazifasi moddiy hissiyot a'zolari unga uzatayotgan ma'lumotlarni sinchkovlik bilan o'rganib, uni tahlil qilish hamda shu aqlning egasini to'g'ri yo'lga yo'llash ekan. Ammo moddiy his tuyg'ular a'zolari uzata olmaydigan ma'lumotlarga kelsak, bu borada aql ojizdir. Xo'sh, moddiy his qilish a'zolari uzata olmaydigan ma'lumotlar qanday ma'lumotlar? Nima deb o'ylaysiz? Bu dinimiz ahkomlaridir. Ha, bu dindir. Dinning har bir holati inson aqlidan tashqarida bo'lib, bu borada inson faqat va faqat bunga iymon keltirishi, ishonishi, bo'ysunishi va unga taslim bo'lishi zarurdir. Zotan islomning ma'nosi ham taslim bo'lish demakdir. Insonning ma'naviy his tuyg'ulari ham shular jumlasidandir. Boshqacha qilib aytganda, bu insonning ruhiy holatidir. Chunki ruh Allohga tegishli bo'lib, bu haqda insonning aqli yetadigan darajada ma'lumoti yo'qdir. Ayni paytda bu borada inson o'zi mustaqil ravishda ma'lumot topishining ham imkoni yo'qdir. Inson ruhiy holatida ham nimalargadir ehtiyoj sezadi, ammo to'g'ri dinsiz turli xil bidat, xurofotlarga qorishib ketadi. Yoki undan butunlay yuz o'girib, ma'naviy axloqsizlik jariga qulaydi. Bugungi kunda bu so'zlarimizga misollar keltirish ham ortiqchadir. Yuqoridagi so'zimizning tasdig'i uchun eng oddiy misollarni keltirish kifoya. Ma'lumki, din 5 ustunga qurilgan. Iymon, namoz, zakot, roza va hajga. Iymon masalasini olsak, unda ham eng oddiy narsani misol qilaylik. Robbimiz Alloh subhanahu va taoloning ismi zoti bo'lmiş. Lafzi jalola Alloh ismidir. Agar Alloh subhanahu va taolo insoniyatning hidoyati uchun nabiylar va rasullarni yuborib turmaganida, ularga din haqida ma'lumotlar bermaganida, inson ushbu eng oddiy narsani, o'zini yaratgan Robbining ismi nima ekanini qayerdan ham bilardi? Iymonning qolgan masalalari haqida to'xtab turamiz. Yer yuzidagi barcha donishmandlarni bir joyga to'plab, ularga 1000 yil, million yil imkoniyat berilsa ham, Robbining ismi Alloh ekanini topa olmaydilar. Shuning uchun ham yer yuzida bugungacha qancha soxta aqidalar, bid'at xurofotlar, but sanamlar o'ylab topilgan bo'lmasin, ularning birontasida bu dunyoni yaratgan Parvardigorning ismi Alloh ekanini topmaysiz. Bu haqda Alloh subhanahu va taolo o'z kalomi sharifida shunday marhamat qiladi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا U osmonlar va yerning va ular orasidagi narsalarning Robbidir. Bas unga ibodat qil va uning ibodatida sabrli bo'l. Unga otdoshni bilurmisan? Alloh subhanahu va taolo insoniyatni to'g'ri yo'lga yo'llab, hidoyat qilishni iroda qilib ketma-ket nabiylar, rasullarni yubordi. Va ular orqali insoniyatga o'zini tanishtirdi. Quyidagi oyat karimalarda bunga ochiq-oydin guvoh bo'lamiz. Innani anallohu la ilaha illa ana fa'budni va aqimis solata li zikri. Albatta men o'zim Allohdirman. Mendan o'zga iloh yo'q. Bas menga ibodat qil va meni zikr etish uchun namozni to'kis ado et. Ya Musa, innahu anallohul azizul hakim. Ey Musa, albatta bu menman, o'ta izzatli, o'ta hikmatli Allohman.
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين. بس uning oldiga yetib kelganida vodiyning o'ng tomonidan muborak joydan daraxtdan unga nido qilindi. Ey Muso, albatta men olamlarning Robbi Allohdirman. Inna rabbakumullohu allazi xalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasisa wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi-amrihi ala lahul khalqu wal-amr tabarakallohu robbul alamin. Albatta Robbingiz osmonlaru yerni 6 kunda yaratgan, so'ngra arshga istivo qilgan, kechani kunduzga qoplab, u uni shoshilib quvlaydi. Quyosh, oy va yulduzlarni o'z amri ila bo'ysundirilgan qilib yaratgan Allohdir. Ogoh bo'ling, yaratish va amru tadbir uning o'ziga xosdir. Olamlarning Robbi Alloh barakotli, ulug'dir. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. Albatta Robbingiz osmonlar va yerni 6 kunda yaratgan, so'ng arshga istivo qilgan Allohdir. U ishning tadbirini qiladir. Hech bir shafoatchi bo'lmas, magar uning iznidan so'ng bo'lur. Ana o'sha Alloh Robbingizdir. Bas unga ibodat qilinglar, o'ylab ko'rmaysizlarmi? Zalikumullohu robbukum, la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay, fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Ana o'sha Alloh sizning Robbingizdir. Undan o'zga iloh yo'q. U har bir narsaning yaratuvchisidir. Bas unga ibodat qiling. U har bir narsa uzra vakildir. Bu kabi ma'nodagi oyatlarni Qur'oni Karimda juda ko'plab uchratish mumkin. Uning barchasi bir ma'noni ifoda etadi. U ham bo'lsa, bu borliqning yaratuvchisi, ishlarini tadbir qiluvchisi borligi va barcha mahluqotlar u zotga muhtojligini, u zotning o'zigagina talpinishi, panohiga qochishi lozimligini bildiradi. Namozni ham misol qilsak, birgina bomdod namozining vaqti, rakatlarining adadi, ko'rinishi hamda undagi qiroatlar va duolarning o'zini olsak, qay bir aqlli kishi buni o'ylab topishi ham mumkin. Zakot ham xuddi shunday. Nima uchun nisob aynan 85 gram tillaga teng deb belgilangan? Nima uchun mol-mulkning aynan 40dan bir ulushi zakot qilib beriladi? Nega bundan kam yoki ko'p emas? Roza ham xuddi shunday. Nima uchun aynan Ramazonda va aynan shu ko'rinishda roza tutiladi? Nega Ramazondan boshqa oylarda va boshqacha ko'rinishda bo'lsa, roza hisobga o'tmaydi? Haj ham shunday. Nega aynan Makkaga borish kerak va hokazo. Shuning uchun ham aqida ulamolari din yetib bormagan kishilar borasida ham shu ma'nolarni e'tiborga olgan holda fatvolar berishgan. Bu fatvolarga ko'ra din yetib bormagan joylardagi odamlar bu borliqning yaratuvchisi bor ekanini, uning bir zot ekanini hamda koinotning barcha ishlari u zot boshqarib turishini bilsa, shuning o'zi kifoyadir. Bunda ular Parvardigorini u zot deydimi, oliy kuch deydimi, yo buyuk ong deydimi, yoxud boshqacha aytadimi, farqi yo'q. O'zining tushunchasida shu ma'noni ifoda qiladigan so'z bo'lsa bo'ldi. Bunday kishilar ahli fitrat deyiladi. Qiyomat kuni ulardan iymon, namoz, roza, zakot, haj, savob, gunoh, halol, harom kabi inson o'z aqli bilan topa olmaydigan masalalar haqida so'ralmaydi. Demak, shu fatvodan ma'lum bo'ladiki, insoniyatga Alloh subhanahu va taolo tomonidan din-diyonat haqida hech narsa kelmagan bo'lganida ham inson o'zini yaratgan Robbining bor va bir ekanini, barcha ishlarning tadbiri u zotning qo'lida ekanini, u zot o'zi boshqarib turishi lozimligi haqida mas'ul ekan. Bu va shu kabi boshqa misollarni keltirishdan maqsad din insonning aqlidan tashqari narsa ekanini tushuntirishdir. Inson Allohning yordamisiz o'z aqli bilan diniy masalalarning eng oddiy holatlariga ham javob topa olmasligini anglatishdir. Inson dinga o'z aqliy qarashlarini aralashtiradigan bo'lsa, uni buzib qo'yadi xolos. Barcha ishlarini, xususan diniy holatlarini ham aql tarozusiga qo'yib o'lchaydigan va shunga ko'ra xulosa qiladigan g'arbliklar va ularga tobe bo'lganlarning biz musulmonlarni tushunmasligiga sabab shudir.
ular din ishlariga aqllarini aralashtirish mumkin emasligini bilishmaydi. Buni tushunishmaydi va tushunishni istashmaydi. Bugungi kunda hal qilinishi lozim bo'lgan eng og'ir va xatarli muammolardan biri shudir. Ming afsuslar bo'lsinki, bu kabi xatarli muammolar g'arbliklarni chetlab o'tmaganidek, biz musulmonlarni ham chetlab o'tmagan. Bugungi kunda diniy salohiyati bo'lmay turib, din ishlariga aralashayotgan kimsalar jamiyatning qaysi tabaqasiga mansub bo'lishidan qat'iy nazar, xoh siyosatchi bo'lsin, xoh tijoratchi bo'lsin, xoh tabib, xoh muhandis, harbiy yoki oddiy ishchi bo'lsin, ana shular jumlasidandir. Xususan ijtimoiy tarmoqlarda o'z dunyo qarashlaridan kelib chiqib, o'zining shaxsiy fikrlari bilan diniy masalalarda so'z yuritayotgan, diniy holatlarga baho beradiganlar. Bular asosan ilmda mustahkam bo'lmagan yoshlar. Biroz o'zlarini tiyib olsalar, o'zlari uchun ham, qolgan musulmonlar uchun ham ayni muddao bo'lar edi. Hali siyosat sohasida, hali tijorat, hali oila masalalarida bo'lsin, bilib-bilmay o'zlaricha fatvolar berish, shaxsiy fikrlarini bayon etish holatlari ko'p uchrayapti. Ayniqsa, menimcha mana bunday bo'lgani yaxshiroq edi qabiladagi menimchalardan saqlanish lozim. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, inson uchun din ishlari daxlsiz ekanini tushunish lozim. Din ishlariga aqlning daxli yo'qligi, bunga faqat iymon keltirish, bo'ysunish va taslim bo'lish lozim va labud ekanini anglash kerak. Ayni shu haqda Hazrat Ali radhiyallohu anhu dan kelgan rivoyatni Imom Abu Davud rahmatullohi alayh o'z sunanlarida keltirgan. Ali radhiyallohu anhu aytadi: "Agar din aql bilan bo'lganida, mahsining ustidan ko'ra ostiga mas tortish to'g'riroq bo'lar edi. Vaholanki, men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mahsillari ustiga mas tortayotganlarini ko'rdim." Chahoriyorlardan biri o'rni kelganida dinni aql tarozusiga solib, ish tutishdan qaytaryaptilar. Buni yana ham quvvatlash uchun yana Alloh subhanahu va taoloning kitobiga murojaat qilamiz va quyidagi oyat karimalarini topamiz. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Innama kana qawlal mu'minina idza du'u ila Allohi va rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na va ata'na va ulaika humul muflihun. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. Albatta mu'minlarning Allohga va uning rasuliga oralarida o'zot hukm chiqarishi uchun chorlanganlardagi gaplari eshitdik va itoat qildik deyishlari bo'ldi xolos. Ana o'shalar o'zlari zafar topuvchilardir. Kim Allohga va uning rasuliga itoat etsa hamda Allohdan qo'rqib unga taqvo qilsa, bas ana o'shalar o'zlari yutuqqa erishuvchilardir. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allohu wa rasuluhu wa sadaqa Allohu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Mu'minlar ahzoblarini ko'rganlarida bu bizga Alloh va uning rasuli va'da qilgan narsadir. Alloh va uning rasuli rost so'zlarlar dedilar. Bu ularga iymon va taslimdan boshqa narsani ziyoda etmadi. Qul atiyulloha va rasul fa in tawalla fa inna alloha la yuhibbul kafirin. Ayt, Allohga va rasulga itoat qiling. Agar yuz o'girsangiz, bas albatta Alloh kofirlarni sevmas. Ya ayyuhallazina amanu atiyulloha va rasulahu va la tawallu anhu va antum tasma'un. Ey iymon keltirganlar, Allohga va uning rasuliga itoat qilingiz va eshitib turib undan yuz o'girib ketmangiz. Ushbu oyati karimalardan yuqoridagi so'zimizning ayni tasdig'ini topamiz. U ham bo'lsa, din ishlariga aqlni daxl qilmay, unga iymon keltirish, bo'ysunish va taslim bo'lish lozimligidir. Demak, diniy masalalarda kelgan hukmlarga faqat taslim bo'lish, bo'ysunish va ergashish lozim bo'lar ekan, juda ko'p oyati karimalarda Alloh subhanahu va taolon aynan mana shu haqda marhamat qilishiga yana guvoh bo'lamiz. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Biz nozil qilgan bu kitob muborakdir. Bas unga ergashinglar va taqvo qilinglar. Shoyat rahim qilinsangiz. Ittabi'u ma unzila ilaykum min robbikum va la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Sizlarga Robbingizdan nozil qilgan qilingan narsaga ergashinglar. Undan boshqa do'stlarga ergashmanglar. Qanchalar oz eslatma olasizlar? Wa anna hadha siratiy mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Zalikum wasaqakum bihi la'allakum tattaqun.
albatta bu mening to'g'ri yo'limdir. Bas unga ergashing va boshqa yo'llarga ergashmangki, sizni uning yo'lidan ajraturlar. Ushbularni sizlarga tavsiya qildikki, shoyat taqvo qilsangiz. Alloh subhanahu va taolo bu yo'lga ergashmagan qavmlarning noto'g'ri yo'lda ekanini ta'kidlab, yana bir qancha oyat karimalarda shunday deydi. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ Qachonki ularga Alloh nozil qilgan narsaga ergashinglar deyilsa, yo'q, balki biz ota-bobolarimizni nimada topgan bo'lsak, o'shanga ergashamiz derlar. Ota-bobolari hech narsaga aqli yetmagan va hidoyatga yurmagan bo'lsalar ham وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ الشَّيْطَانُ يَدْعُوهُمْ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ Qachon ularga Alloh nozil qilgan narsaga ergashinglar deyilsa, yo'q, otalarimizni nimaning ustida topsak, o'shanga ergashurmiz derlar. Agar shayton ularni lovullagan olov azobiga chaqirayotgan bo'lsa ham, shu o'rinda bir nuqtaga oydinlik kiritish lozim. Bu din ishlari bo'yicha gapirishga kimlar haqligi, bu borada kimlarga ergashish lozimligidir. Imom Muslim rahmatullohi alayhining salaflarimizdan bo'lgan Muhammad ibn Sirin rahimahullohdan rivoyat qilgan rivoyatlari bu borada dalil bo'ladi. Muhammad ibn Sirin rahimahulloh hadis rivoyat qilish bo'yicha aytadilariki, bu ilm dindir. Uni kimdan olayotganingizga nazar soling. Demak, diniy masalalar duch kelgan odamdan olinavermas ekan. Diniy masala aytayotgan kishi bu ilmlarni hamma uchun ma'ruf bo'lgan olim kishilardan olgan bo'lishi hamda ulardan bunga ijozat, ruxsat olgan bo'lishi lozim. Hozirda butun dunyo oliygohlarida talabalarning bitiruv kechalarida topshiriladigan diplomlarni ham misol qilsak, uni ham ilk bor bizning ota-bobolarimiz joriy qilishgan. Yuqorida aytib o'tganimizdek, diniy masalalar nozik va xatarli bo'lgani bois buni yaxshi anglagan salaflarimiz bu ilmni yaxshi o'zlashtirgan shogirdlarigagina uni tarqatishga yozma ijoza ruxsatlar berishgan. Bu ilmni yaxshi o'zlashtira olmagan kishilarga bunday ijozalar berilmagan va o'z-o'zidan ular bu sohada mutaxassis hisoblanishmagan va ulardan bu borada savol so'ralmagan. Bu kabi olimlarda tahsil olmagan va tabiiyki ijozalari bo'lmagan kishilarning bugungi kunda tinmay fatvolar berishlariga nima ham deyish mumkin? Fatvo berishga loyiq bo'lish uchun qancha ilmni o'zlashtirish lozimligi haqida zihnimizda oz bo'lsa-da, ma'rifat chirog'ini yoqish umidida quyidagi rivoyatni keltiramiz. Imom Zahabiy rahmatullohi alayh o'zining Siyara a'lamun nubalo asarida shunday yozadi. Abu Ali Zarir aytadi: "Men Ahmad ibn Hanbalga fatvo uchun kishiga qancha hadis yetarli bo'ladi? 100 mingtami?" dedim. "Yo'q" dedi. "200 mingtami?" dedim. "Yo'q" dedi. "300 mingtami?" dedim. "Yo'q" dedi. 400 mingtami dedim. Yo'q dedi. Men 500 mingtami degan edim, u umid qilaman dedi. Dunyo ahli jaholat botqog'iga botgan bir paytda Alloh subhanahu va taolo o'z irodasi ila insonlarni shu jaholat botqog'idan ma'rifat bog'i sari yetaklash uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hidoyat mayog'i qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu ma'rifat bog'iga asos soldilar va o'zlaridan keyin shu bog'ga merosxo'r qilib ulamolarni qoldirdilar. Kim ularga ergashsa najot topadi va ikki dunyo saodatiga erishadi. Yuqorida aqlning dinga daxli yo'q dedik, ammo bu so'zni noto'g'ri tushunishdan ehtiyot bo'lish kerak. Ya'ni aqlga umuman tayanmagan holda ko'r-ko'rona ish qilishdan saqlanish lozim. Aqlning dinda qay darajada ahamiyati bor ekanini bilish uchun quyidagi rivoyatlarni e'tiboringizga havola qilamiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "Alloh aqlni yaratganida unga tur dedi, u turdi. So'ng o'g'iril dedi, u o'g'irildi. So'ng yuzlan dedi, u yuzlandi. So'ng o'tir dedi, u o'tirdi. So'ng unga sendan ko'ra yaxshiroq, afzalroq va chiroyliroq bo'lgan bironta maxluq yaratmadim. Sen sababli ushlayman, sen sababli ato beraman, sen sababli tanilaman. Sen sababli uqubatga solaman, sen sababli savob beraman, uqubat ham sengadir" dedi. Ibn Umar radhiyallohu anhu modan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar:
albatta kishi namoz, roza, zakot, haj va umra ahlidan bo'ladi deb bir qancha yaxshiliklarni ulushni hammasini zikr qildilar. Ammo qiyomat kuni esa aqlining miqdoriga ko'ra mukofot oladi dedilar. Muoviya ibn Qurra radhiyallohu anhu aytadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam odamlar yaxshilik qilaveradilar, ajrlarini esa aqllari miqdoriga ko'ra oladilar dedilar. Yuqoridagi ushbu rivoyatlardan biroz bo'lsa-da aqlning dindagi ahamiyati haqida ma'lumot oldik. Ammo uning zarurati, nima uchun kerakligi haqida quyidagi rivoyatlarni keltiramiz. Shaddod ibn Aws radhiyallohu anhu aytadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar. O'z nafsini dinga yurgizgan va o'limdan keyini uchun amal qilgan kishi haqiqiy donodir. Nafsini havosiga ergashtirgan va Allohga orzular qilgan kishi esa haqiqiy ojizdir. Sufyon ibn Uyayna rahmatullohi alayhi aytadi. Yaxshilik va yomonlikning o'zinigina biladigan kishi oqil emas. Yaxshilikni ko'rsa unga ergashadigan va yomonlikni ko'rsa undan chetlanadigan kishigina oqildir. Zunnun al-Misri rahimahulloh aytadi. Bilinglarki, haqiqiy oqil o'z gunohini e'tirof etgan, boshqaning gunohini his qilgan, huzuridagi borini berib saxiylik qiladigan, boshqaning huzuridagidan zuhd qiladigan, aziyat berishdan tiyiladigan va boshqalarning aziyatini ko'taradigan kishidir. Shuningdek, bu borada xotimasi mushk bo'ladigan saraflarimizning quyidagi so'zlarini ham e'tiboringizga havola qilamiz. Imom Tohir Maqdisiy rahmatullohi alayhi Al-Badu va Tarix asarida shunday deydi. Ka'b radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Alloh subhanahu va taolo farishtalarni shahvatsiz aql bilan yaratdi. Hayvonlarni aqlsiz shahvat bilan yaratdi. Odamzodni esa shu ikkisi bilan yaratdi. Bas kimning ahli shahvatidan g'olib kelsa, u malaikalardan yaxshidir. Kimning shahvati aqlidan g'olib kelsa, u hayvondan ham yomondir. Demak, diniy masalalarda aqlning zarurati shahvatlarga berilib, Allohning hukmiga qarshi chiqib qolishning va bu bilan Allohning huzurida gunohkor bo'lishning oldini olish ekan. Assalomu alaykum va rahmatulloh. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat domla, ilmiy faoliyatingizda muvaffaqiyatlar tilaymiz. Din va millat manfaati uchun olib borayotgan sa'y harakatlaringizda Alloh taoloning o'zi madadkor bo'lsin. Hozirgi kunda g'arb mamlakatlarida Qur'onni yolg'onga, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni esa yolg'onchiga chiqarishga qaratilgan ko'plab tashkilotlar faoliyat olib bormoqda. Bu ishni amalga oshirish uchun ulkan mablag'lar ajratilmoqda. O'zining qanday yaratilganini, kimlar tufayli o'rta asr jaholatidan hozirgi taraqqiyot davriga yetishganini bilmaydiganlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shanlariga noloyiq ishlar qilishdi. Hatto masxarali suratlar chizishdi. Ammo Alloh taolo bu qabih jinoyatni musulmon ummatining foydasiga burib yubordi. Butun dunyo musulmonlari bir tan, bir jon bo'lib bu kabi jirkanch ig'volarga keskin norozilik bildirishganini ko'rib, insofli odamlar payg'ambarimizning shaxsiyatlariga qiziqa boshlashdi. Natijada islom ummatining safi yanada kengaydi. Bu tabiiy, chunki Alloh taolo Qur'oni Karimning Sof surasida shunday marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Yuriduna liyutfi'u nurallohi biafwahihim wallohu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Og'izlari bilan Allohning nurini o'chirmoqchi bo'lurlar, holbuki kofirlar yoqtirmasa ham Alloh o'z nurini tugal etuvchidir. Albatta Alloh taolo o'zining dinini ham rasulini ham har qanday tajovuzlardan muhofaza qiladi. Biroq buning uchun biz musulmonlar ham o'z ilmimiz, solih amallarimiz bilan butun dunyoga islomni asl mohiyatini namoyish qilishimiz lozim. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning olamlarga yuborilgan rahmat ekanlarini namoyon qilishimiz zarur. Mavlidi sharifga bag'ishlangan bugungi anjumanimizdagi navbatdagi suhbatimizning mavzusi ham olamlarga rahmat payg'ambar deb ataladi. Navbat Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom instituti mudarrisi rahmatulloh domlaga. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala rasulihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هر يل ربيع الأول آي كيلغاندا بتون مسلمان عالمي özlerinin sevgili peygamberleri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge bo'lgan muhabbatlarini, ahdlarini yangilashlikka, u zotning hayotlarini, tarixlarini, siyratlarini, axloqlarini o'rganishlikka bel bog'lashadi, harakat qilishadi. Chunki Alloh subhanahu va taolo Muhammad alayhisolatu vasallamni boshqa payg'ambarlar qatori bashariyatdan tanladi, o'zi tarbiya qildi va tarbiyasini go'zal qildi. Payg'ambar alayhisalom bashar edilar, bashariyat orasida yashadilar, bashariyat orasiga dafn qilindilar va qiyomat kuni yana shu insoniyat orasidan tiriladilar. Eng avval va eng avval shafoat qilish huquqi ham u kishiga berilishligini o'zlari aytganlar. Shuning uchun inson bolasi yo'liqadigan har qanday bir hodismi, ishmi, hayotiy bir muammomi, qiyinchilikmi, mashaqqatmi, agar u zotning hayotlarini yaxshi o'rgansak, diqqat qilsak, Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni shu mashaqqatlar bilan, shu balolar bilan, shu imtihonlar bilan, voqea hodislar bilan hammasi bilan tarbiya qilgan. U zotning boshlariga hamma narsasini keltirgan. Masalan, yetim bo'lganliklari, yetimlarning ko'nglini ko'tarish uchun. Shunga o'xshash boshqa misollarni ham keltirish mumkin. Ammo payg'ambar alayhisolatu vasallamning oldilaridagi butun insoniyatning qarzdorligi shu yerdaki, Alloh taolo Qur'oni Karimda "Vama arsalnaka illa rahmatan lil alamin" dedi. Biz sizni olamlarga rahmat qilib yuborganmiz dedi. Rahmat so'zining ma'nosi ko'p. Eng kichigidan boshlasak, odamlarga rahim qilish, oshlarni to'ydirish, yalang'ochlarni kiydirish, yordam qilish, ko'mak qilish. Undan o'tib birovni hayotini masalan qutqarish, o'limga mubtalo bo'lgan odamni davolanishiga masalan qarshi yoki yordam berish, ko'maklashish. Ular rahmatning har xil ko'rinishlari, ammo Payg'ambar alayhisolatu vasallamning rahmat ma'rifatlari, rahmatlari yoki marhamatlari shu ediki, u zot butun insoniyatni abadiy halokatdan qutqarib qolganlar. Mana shu narsa bizga doim qarzdorlikni, mas'uliyatni uyg'otib turadi. Shuning uchun Payg'ambar alayhisolatu vasallamning bugun butun olamlarga qanday rahmat bo'lib kelganliklarini bilmaslik evaziga u zotning shanlariga tuhmatlar, dashnomlar, har xil noloyiq so'zlarni yog'ilayotganligi musulmonlar biladi, lekin musulmon bo'lmaganlarni insof bilan yoki haqiqatni tanishlik bilan shuni e'tirof qilganlarda bo'lishligi boshqa edi, ammo bilmasdan turib u zotga har xil balolarni, tuhmatlarni yog'dirmoqdilar. Bir necha yillardan beri olam shu narsaga ko'nikib qoldi, payg'ambar alayhisolamni haqoratlash, shanlariga karikatura usullarida, masxaraning boshqa turlari usullarida qilinayotgan haqoratomuz ishlar. Aslida bular islomni avvaldan beri davom etib keladi. Mushriklarni payg'ambar alayhisolamni qanday masxara qilganlarini tarixdan bilamiz. Shuning uchun Alloh taolo inna kafaynakal mustahzi'in deb qo'ydi. Biz sizga ey Muhammad alayhisolam kifoya qilamiz sizni masxara qilayotganlarga qarshi turishga. Bu oyatni Imom Nasafiy o'zlarining tafsirlarida shu 5 ta katta mushriklar haqida nozil bo'lgan deydi. Beshovlarini payg'ambar alayhisolam haqlarida ozorlari kuchayib ketgandan so'ng Alloh taolo beshalasini ham har xil xunuk holatlarda o'ldirdi. Xor qildi. Xor bo'lgan holda o'lim topdi. Ularning eng katta ayblari payg'ambar alayhisolamni haqlarida masxarani kuchaytirib yuborganlari edi. Bu narsa o'shandan beri davom etib keladi. Bizning ko'nglimiz to'qligi Alloh taolo payg'ambar alayhisolatu vasallamni masxara qilganlarga o'zi kifoya qilaman deb va'dasini bergan. Ammo bizning mas'uliyatimiz, bizning ularga nisbatan javobimiz qanday bo'ladi?
payg'ambar alayhisolatu vasallamning hayotlarini o'rganib, hayotga tatbiq qilish bilan bo'ladi. Masalan, payg'ambar alayhisolatu vasallam oila qurganlar, ota bo'lganlar, qaynota bo'lganlar, kuyov bo'lganlar, bobo bo'lganlar, birovga jiyan, kimgadir tog'a, amaki bo'lganlar. Hayotni masalan hamma jabhalarda u kishi faol bo'lganlar. Bugungi hayotimizda kim nima muammoga yo'l qo'yapti? O'zi muammo qayerdan kelib chiqyapti? Muammo sunnatni bilmaslikdan kelib chiqyapti. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatlarini o'rganishlikning bizga eng katta foydalaridan biri hayotimiz qulaylashadi. Sunnatni o'rgansak, halol ishlarni qilish osonlashadi. Halol ish osonlashganda nima qiyin bo'ladi? Harom ish qiyin bo'ladi. Sahobalar davri shunday edi. Halol ish oson bo'lib ketgandan keyin haromni qilish qiyin bo'lib ketar ekan. Kimdir jamiyatda bir haromni qilib qo'ysa, hammaga fosh bo'lar ekan. Aksi bo'lib, agar haromni yo'llari osonlashib ketsa, halolni qilish qiyin bo'lib qoladi. Harom yo'li oson bo'lib fosh bo'lgan jamiyatda halol qilgan odam, halol ish yurgan odam ko'pincha muttaham bo'ladi, aybdor bo'ladi, tuhmatga qoladi, hokazo. Sunnatning bizning dunyoviy foydalarimizdan eng kattasi halol osonlashadi, harom qiyinlashadi. Masalan, payg'ambar alayhissalatu vasallam oilaviy hayotlarini juda ham bir ko'rsatib berganlar. Bugungi kundagi er odam oila tutishda payg'ambardan o'rnak olish kerak. Ayollarga bo'ladigan adolatda, bolalarga bo'ladigan shafqatda payg'ambardan o'rnak olish kerak bo'ladi. Yana payg'ambar alayhissalatu vasallamning rahmatlari, marhamatlari haqida gapiradigan bo'lsak, o'zi rahmat so'zi haqida ko'p ajoyib gaplar bor. Alhamdulillahi robbil alamin deb boshlaydi har bir qori sura-i Fotihani avvalgi oyati deb bizning mazhabda. Alhamdulillahi alif lomni li istigroqil jins deyiladi. Ya'ni hamd Allohga doimiy bo'lib turadigan hamd. Allohga hamd va sano bir yangidan paydo bo'ladigan narsa emas, doim hamd bo'ladi. Shuning uchun alif lom bilan alhamd boshlanadi. Robbil alamindan keyin Ar-Rahman Rahim keladi. Mufassirlar shu yerda ajoyib bir ma'no bor, go'zal bir ko'rinish bor deydi. Chunki Allohning Rob ismi Al-Kibriyadan, As-Siyadadan yoki Al-Qahrdan bino bo'lgan ismdir deydi. Robni eshitgan banda qo'rqib qoladi. Alloh taolo qahr qiladimi ekan, rahim qilmasmi ekan deb qalbi titraydi. Ana shu titroqni yumshatish uchun Robbil alamindan keyin Ar-Rahmanir Rahim keldi deydi. Ar-Rahmanir Rahimni bir jumlada kelishligida go'zal ma'no bor deydi Ibn al-Qayyim Jawziyya alayhi rahma. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahman bu Alloh taoloning zotiy sifatidir. Ya'ni Alloh taolo Rahman sifat bilan ma'lum, zotida rahim qilishligi bor. Rahim esa marhumga taalluqli sifat, bandalarga taalluqli sifat. Shuning uchun Qur'oni Karimda Ibn al-Jawziy aytadilarki, menga shu narsa ochiq bo'ldi, oydin bo'ldi, menga Alloh taolo ilhom berib shuni ko'rsatdi, boshqaga ko'rsatmaydi deydi. Bu ulamolarda shunday narsa bor. Alloh taolo agar ulamolarga bir narsani bersa, shuni tahdisun ni'ma ma'nosida aytadi. Ba'zilar kamtarlik qilib aytmaydi, ba'zilar shuni bilmay o'tib ketadi nimaligini. Masalan, I'la usunanni sohiblari Ela usunanni 300 ga yaqin joyda shu gapni aytgan. Menga shu narsa berildi, menga shu narsa ko'rsatildi, ma'lum qilindi. Yoki Anwar Shoh Kashmiriyni Fayzul Boriyning muqaddimasida u kishini aytgan gaplari bor. Bu sharhni qilish jarayonida menga boshqalarga ochilmagan eshiklar ochildi deydi. Xuddi shunda Ibn al-Qayyim Jawziyya ham Sura-i Fotihani tafsirida shu gapni aytganlar. Ar-Rahmanir Rahimda menga boshqalarga ochilmagan bir narsa eshik ochildi. Ya'ni Qur'oni Karimda Alloh taolo payg'ambar alayhisolamni sifatlab qayerda keltirsa yoki rahm qilish ma'nosida ishlatsa Ar-Rahman ishlatmaydi. Ar-Rahim keltiradi. Masalan, va kana bil mu'minina rahima yoki va innahu bihim raufur rahim. Hamma joyda. Chunki Allohning Ar-Rahim sifati doim bandalarni kechirib turuvchi degan ma'noni bildiradi. Bandalar gunohni qilaveradi, yangilaveradi, banda ham Alloh ham ularni kechiraveradi. Rahmat mana shu. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni ular mana shu rahmatliklarini inkor qilib, bugun vahshiyga,
qotilga chiqarmoqdilar. Musulmon deganda terrorist nazarda tutiladigan bo'ldi. Bu islamofobiya, hammamiz yaxshi bilamiz. Muhammad alayhisalomni vahshiy, qotil, qonxo'r sifatida aks qildirmoqdilar. Buni ham hammamiz yaxshi bilamiz. Lekin tarix turibdi. Tarixni ko'rsak, o'rgansak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qanchalik qotil bo'lganlar, qanchalik qonxo'r bo'lganlar ularning iddaolari bo'yicha. Insof bilan tarixga qaralsa, o'rganilsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'z qo'llari bilan faqat bitta mushrikni, Umayya ibn Xalafni o'ldirganlar keltiriladi. Uni ham Allohning amri bilan jangda o'ldirdilar. Boshqa hech kimni qo'llarini o'ldirmaganlar. Ular aytayaptilarki, o'zlari o'ldirmagan bo'lsa, o'ldirishga buyurgan deyaptilar. Sahobalarni masalan, o'sha mahalda 23 yillik hukm surilgan vaqt, uning 11 yili janglar bilan, g'azotlar bilan o'tgan bo'lsa, qancha g'azotga payg'ambar aslan boshliq bo'lgan bo'lsalar, sahobalar tomonidan o'ldirilganlar soni 400 dan oshib qoladi. 23 yil davomida shu narsa. Musulmonlar tomon, musulmonlar orasidan o'ldirilganlar esa u ham shu 200 qancha taqriban 1000 ga yetmaydi. 23 yil davomida o'ldirilganlar soni hisoblansa 1000 atrofida. Nar borsa bir xillar, ba'zi muhaqqiqlar 1.5 ming degan. Bugun axir bir kunda 1000 ta odam o'ldirilyapti. Musulmon diyorlarida bugun 1000 ta odam bir kunda o'ldirilishi mumkin. Oson bo'lib qoldi. Kim qotil? Kim vahshiy? Yaqinda bir voqea bo'ldi. Juda ham bir ajib. Amerikani prezidentlikka nomzodini qo'yayotgan milliarderlardan biri Donald Trampni chiqishi e'lon qilindi. Juda ham bir fashistlardek chiqish qildi u. Aytayaptiki, Ikkinchi jahon urushida yahudiylarga Nujumi Davud shakli ko'kragiga nishon qilib taqilgan edi. Musulmonlar ham bir nishonni taqib olsin. Biz kimdan xatar kelayotganligini ko'rib olaylik deyapti. Buni chiqishiga bir yosh musulmon qiz ajoyib bir javob raddiya berdi. O'zini rasmini qo'ydida ko'kragiga tinchlik nishonasini taqib, muhtaram Ram, mana bizni nishonamiz bu. Ammo men shu yashagan asrda eshitdim, ko'rdim, bildimki, birinchi jahon urushini aytayapti, ikkinchi jahon urushini aytayapti. Qaysi urushdi bo'lgan bo'lsa, xristianlar boshlagan. Xristianlar tugatgan shu urushni. Endi siz muhtaram Donald Trump aytingchi, siz nima nishon taqasiz endi? Mana bu raddiyadan keyin Trumpning reytingi 0.5 barobarga tushib ketdi. Yoki Quebec shahrini hokimi bir qaror chiqardi. Quebecda musulmon bolalarga maktablarda kashirni, ya'ni halol ovqat berilar ekan. Talabiga muvofiq shu vaqtgacha. Kechagi Charlie Hebdo voqeasidan keyin, mana bu kechagi voqealardan keyin Quebecning hokimi qaror chiqardiki, shu narsani bekor qilinadi. Musulmon bolalari bizning bolalar nimani yesa shuni yeydi. Agar e'tirozlaring bo'lsa, deyapti. Marhamat. Chunki biz sizlarga borib yashamadik, sizlar bizniki yashayapsizlar. Bu narsa sizlarni qoniqtirmasa, 40 nechta arab mamlakati bor, borib yashayveringlar. Sizlarni qabul qiladi degan chiqishlarni qilyapti. Bu nimani ko'rsatadi? Yuqoridagi karikaturami yoki haqorat ishlarimi, boshqami? Bularni hammasini tagida g'araz islomga bo'lgan dushmanlik, dinimizga bo'lgan dushmanlik, musulmonlarni payg'ambarimizni haqoratlash orqali ularni sha'nini yerga urish maqsadlarini bu yo'l bilan amalga oshirish va hokazo ishlari ko'payib turibdi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni qanday qilib ular qotil deya oladilar? Holbuki birinchi jahon urushida 30 million odamning yostig'ini o'zlari quritishdi. Ikkinchi jahon urushida 60 million odam yostig'i quridi. Buni musulmonlar boshlamadi. Birgina Xirosima va Nagasaki shaharlariga tashlangan o'sha bombada 150 million odam o'sha kuni o'ldi. Va undan keyin yillar davomida u bombani zarardan odamlar o'lib kelmoqda. Hokazo. Buni kimlar boshladi? Musulmonlarmi? Yo'q, albatta. Agar tarixga insof bilan nazar tashlaydigan bo'lsak, bu narsada kimlarning qo'li bo'lganligini, maqsad nima bo'lganligini yaxshi anglab olish mumkin. Ammo payg'ambar alayhisolatu vasallam inson hayotini, jonini shunday qadrlar edilarki, hatto dinimizning bosh 5 maslahatlaridan biri ham bu muhofazatur ruh. Ruhni, jonni saqlash bo'ldi. Alloh taolo har aytib qo'ydiki Qur'oni Karimda: "Man qatala nafsan bi-g'ayri nafsin aw fasadin fil-ardi, faka'annama qatala an-nasa jami'a, wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a." Bir musulmon birovni nohaq o'ldirsa,
yer yuzida buzg'unchilik qilmagan odamni nohaq o'ldirsa butun insoniyatni o'ldirgan bilan barobar qilinyapti. Nima uchun? Odamlar ko'p bo'lgan bilan haq bitta. Hayot kechirish haqqi. Shuning uchun birovning hayotiga, joniga nohaq tajovuz qilgan odam butun insoniyatning hayotiga tajovuz qilgan gunohni oladi. Imom Bayhaqiyning rivoyatlarida Payg'ambar alayhisalom aytib qo'ydilarki, "La zawali dunya ahwanu ala Alloh min qatli rajulin mu'minin." Bir mu'minni o'ldirilishdan ko'ra Alloh uchun dunyoni yo'q bo'lib ketgani yaxshiroq, osonroq. Lekin bugungi bo'layotgan bu ishlarda kim ko'proq aziyat topmoqda? Albatta mu'minlar, musulmonlar, qariyalar, yoshlar, keksalar hokazo. Payg'ambar alayhisolatu vasallam esa doim bularning g'amxo'ri bo'lganlar, bularning da'vogarlari bo'lganlar. Umar ibn Abdul Azizni ayollari Fatima binti Abdul Malik ibn Marvondan rivoyat qilinadi. Bir kuni ko'rdim Umar ibn Abdul Aziz joy namozida yig'lab o'tiribdi. Qo'llari, yuzlarida ko'zlari yosh. Ey mu'minlar amiri, sizni nima yig'latdi? Nima yig'layapsiz deb so'rasam, Umar aytdilar: "Ey Fatima, Alloh taolo meni bu ummatga vali qildi. Ammo bu ummatning orasida yetim yesirlari bor, kambag'al bechora zaiflari bor, kasalmandlari bor, zaif nochir asirlari bor, keksalari bor, boshqasi bor. Bular haqida albatta meni Alloh taolo so'roqqa tutadi. Lekin bularning da'vogari Muhammad alayhisalom bo'ladilar. Muhammad alayhisalom bilan da'volashganda hujjat mening zararimga bo'lishdan qo'rqib, jonimga achinib yig'layapman" degan edilar. U zot mansabni, mas'uliyatni, rahbarlikni shunday tushunar edilar. Shunday mas'uliyatni his qilar edilar va qo'rqar edilar javobgarlik boisida. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam doim ojizlarning, zaiflarning g'amxo'ri bo'lganlar. Toif voqeasini oladigan bo'lsak, payg'ambar alayhisolam qanchalik bu ummatga, insoniyatga shafqatlarini ko'rishimiz mumkin. Muborak yuzlaridan, tishlaridan, oyoqlari qonga botib turibdi. Qonlarini yerga tushmasligi uchun harakat qilib turdilar, cho'kkalab qoldilar. Tog' farishtasi keldi, izn bering, Toifni yakson qilaman deyapti. Lekin payg'ambar alayhisolatu vasallam duoi xayr qildilar Toifni haqiga. Duoi xayr qildilar. Bundan ham daqiq voqea zino bilan toshbiron qilingan ayol voqeasi. U o'zining gunohini e'tirof etib keldi. Payg'ambar alayhisolam uni hayotini saqlash uchun harakat qilyapti, u ayol esa dunyoda jazosini olib oxiratdagi abadiy azobdan qutulish uchun harakat qilyapti. Ikkalasining tortishuvi tarixda ma'lum. Payg'ambar alayhisolam yo'l qidiryaptilar uni kechirish uchun. U esa borni aytyapti. Yo'q qildim. Bor bolangni tug'ib kel dedilar. Bolani sutdan chiqarib keldi, boshqa bo'ldi. Oxiri toshbiron qilinganda bir sahobaga qoni sachraganda sahoba jazavaga tushib uni so'kib yubordi. Shunda payg'ambar alayhisolatu vasallam so'kma uni. U shunday bir tavba qildiki, butun dunyo ahliga tatiydigan tavba dedilar. O'sha voqeada ham Payg'ambar alayhisolamning insoniy nuqtai nazardan qanchalik rahimdil bo'lganlarini ko'ramiz. Axir shunday zotni qanday qilib ular bugun qotil deya oladilar, vahshiy deya oladilar? Albatta ular yaxshi biladi, tarixni ham bilishadi. Payg'ambar alayhisolamni kim bo'lganliklarini, islom qaysi yo'l bilan taraqqiy topib kelayotganlarini ham yaxshi bilishadi. Lekin o'zlarining ajdodlariga munosib avlod o'laroq ta'annutan, istikbaran, qaysarlik bilan, kibrlik bilan inkor qiladilar. Mana shu borada ularning ajdodlari mashhur edi, avlod ularga munosib bo'lmoqda. Demak, bizning vazifamiz, so'zimni oxirida shuni aytmoqchimanki, payg'ambar alayhisolatu vasallamni o'rganaylik, taniylik, u zotga muhabbatimizni shu yo'l bilan ko'rsataylik, dunyomiz qulay bo'ladi, oxirat inshaalloh undan-da go'zal bo'ladi. Bu borada mana shu ishda peshqadam bo'layotganlarga Allohdan tavfiq so'ragan holda Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakotuh. Foydali suhbatingiz uchun katta rahmat. Alloh taolo ilm va ma'rifat yo'lida qilayotgan harakatlaringizni bardavom qilsin. Endi an'anaga binoan Imom Barzanjining qalamlariga mansub Mavlidi Sharifdan bir necha muattar lavhalar tinglaymiz. Marhamat qoraqalar. Bismillahir rohmanir rohim. وَلَمَّا أَرَادَ اللَّهُ تَعَالَى إِبْرَازَ حَقِيقَتِهِ الْمُحَمَّدِيَّةِ
وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية وصبا كل صب لهبوب نسيم صباه وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسية وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جناه ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية واحتست العوالم من السرور كأس حمية وبشرت الجن بإظلال زمنه وانتهكت الكهانة ورهبت الرهبانية ولهج بخبره كل حبر خبير وفي حلا حسنه تاه وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقباه عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة الشريفة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم على الراجح 9 أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحضيرة القدسية وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناه ومحيا كالشمس منك مضيء
أسفرت عنه ليلة غراء ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار ما لم تنله النساء وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم ووباء وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهناء أطل اللهم قبره الكريم بعرف شذيم من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه رحمة خاركدر Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda shunday marhamat qiladilar. Taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima kitoballohi va sunnati nabiyih. Sizlarga ikki narsani qoldirdim. Ularni mahkam tutsangiz hargiz zarolatga ketmaysiz. Bu Allohning kitobi va payg'ambarining sunnatidir. Bugungi anjuman dasturiga kiritilgan oxirgi suhbat Nabiy alayhissalom qoldirgan ana shu buyuk meros mavzusida bo'ladi. Qudratulloh domla Muhammad sallallohu alayhi va sallam bashariyatga qanday meros qoldirganlar mavzusida ma'ruza qilib beradilar. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ألهمني رشدي وقني شر نفسي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Biz musulmonlar qancha faxrlansak arzidiki Alloh taolo bizga eng ulug' ne'mati bo'lmish islom ne'matini berganligi va bu ne'mat bilan birga eng afzal payg'ambari payg'ambarlarning oxirgisi Muhammad sallallohu alayhi va sallamni payg'ambar qilib yuborganligi. O'zi sallallohu alayhi va sallamga o'zining o'zgarmas qonuni bo'lgan Qur'oni Karimni nozil qilganligi va mazkur ne'matlar boisidan bizni boshqa ummatlarga qiyomat kuni guvohlik beruvchi o'rta ummat qilganligi biz uchun sharaf. Qancha faxrlansak arziydigan ne'mat. Dar haqiqat Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning eng oxirgi afzal payg'ambari. Alloh taolo o'z zotini xush xabar beruvchi, ogohlantiruvchi, islomga da'vat qiluvchi nurli chiroq qilib yubordi. O'z zot sallallohu alayhi va sallam ko'zi haqni ko'rmaydiganlarga haqni ko'rsatdi. Qulog'i haqni tinglamaydiganlarga haqni tinglatdi. Qalblari haqni anglamaydiganlarga haqni anglatdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam payg'ambar bo'lib kelgan davrlarida insoniyat jar yoqasida edi. Ya'ni vafot qilsa do'zaxga kirishligi muqarrar bo'lgan holat edi. Alloh taolo ana shu paytda o'zining mushfiq payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamni payg'ambar qilib yubordi va insoniyatni xatarli oqibatdan qutqarib qoldi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning umrlari 63 yil. Ana shu umrni 40 yili payg'ambarlik kecham bo'lgan davri, 23 yili payg'ambarlik davri. Bu 23 yilni 13 yilini Makkada yashadilar, 10 yilini Madinada yashadilar. Mana shu qisqagina muddat ichida u zot sallallohu alayhi va sallam
olamni tubdan o'zgartirdilar. Mana shu qisqagina 23 yil muddatda payg'ambar alayhissalom olamni tubdan o'zgartirdilar. Zulmat botqog'idan islom nuriga, hidoyatga olib chiqdilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam haqida butun musulmonlar, hattoki musulmon bo'lmagan insofli mutafakkir yoki olimlar bashariyat tarixida hamma tomonlama zafar quchgan yagona shaxs deb tan olishgan. Uning bunday bo'lishligiga sabablar bor. Chunki masalan, bir olim kishi o'zidan ilm qoldirsa, kitob qoldirsa, ixtirolar qoldirsa, ana o'shan bilan qadrlanadi. Podsholar qurgan qasrlari, qoldirgan boyliklari, salobatli mustahkam qo'rg'onlari bilan qadrlanadi, esga olinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bashariyatga nima qoldirdilar? U zot sallallohu alayhi va sallam bashariyatga hech kim qoldirmagan narsani qoldirdi. Ya'ni Qur'oni Karim, Sunnati Nabaviyya va Sirat, risolat o'zlarining payg'ambarliklari shariatni qoldirdi va sahobalar avloddan boshlangan ummatni qoldirib ketdilar. Bular haqida qisqacha qilib gapirib o'tadigan bo'lsak, Qur'oni Karim Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga meros qoldirgan narsaning eng afzali, eng buyugi hisoblanadi. Alloh taolo o'zining payg'ambarlarini payg'ambar ekanligini isbot qilishlik uchun barcha payg'ambarlarga mo'jizalar bergan. Lekin u payg'ambarlarga berilgan mo'jiza hissiy mo'jizalar edi. Ko'rganlar iymon keltiradi, keltirishligi mumkin, ko'rmaganlar inkor qilish ham mumkin edi. Masalan, Musa alayhissalomga asolarni mo'jiza qilib berdi. Isa alayhissalom kasallarni davolarida o'likni tiriltirar edi. Solih alayhissalomga tuyalarni mo'jiza qilib berdi. Xullas, payg'ambarlarga berilgan mo'jiza hissiy mo'jiza edi. Alloh taolo Rasul akram sallallohu alayhi va sallamga ham mo'jizalar bergan. Ana shu mo'jizalarning eng ulug'i Qur'oni Karim. Bu aqli va abadiy mo'jizadir. Zamonlar o'tishi bilan u zavol bo'lmaydigan, qiyomatgacha boqiy turadigan abadiy mo'jizadir. Qur'oni Karim fasohat, balog'at, bayon, adabiyot va she'r kabi arablar dong taratgan yo'nalishlarda nozil bo'lib, ularni shu jihatdan tahaddiga, olishuvga, bellashuvga chaqirdi. Ya'ni haq kitob ekanligini isbotlashlik uchun bellashuvga chaqirdi. Avvaliga Alloh taolo ularga birgina Qur'onga o'xshagan bir kitob keltiring dedi. Ular ojiz qolishdi. Alloh taolo ularga kitob keltira olmas ekansiz, 10 ta sura keltiring dedi. Unga ham ojiz qolishdi. Alloh taolo ularning ojizligini yana isbot qilishlik uchun mayli birgina sura keltiring dedi. Ular unga ham ojiz qolishdi. Alloh taolo bunga muddat bermadi. Ya'ni qachon keltirsangiz qabul. Qiyomatgacha keltirishga keltira olmaydi lekin. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, astag'firullah. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا يعني ayting qasamki agar ins va jin ushbu Qur'onning o'xshashini keltirish uchun birlashib bir-birlariga yordamchi bo'lsalarda uning mislini keltira olmaslar. Qur'oni Karim bugungi kungacha olamni ojiz qoldirib kelyapti. Ba'zilar uning adabiyligi, undagi bayonning yuksak go'zalligi oldida ojiz qolishsa, ba'zilar bu Qur'onning ahkomotlari, shar'iy hukmlari har zamon va har makonga yaroqli ekanligi, butun insoniyatni muammolarini hal qilishlikka qodir ekanligi oldida ojiz qolishyapti. Yana ba'zilar esa bularning ilmiy mo'jizasi oldida ojiz qolyapti. Bu haqida Qur'oni Karim ilmiy mo'jizalar haqida qancha kitoblar nashr qilinyapti, kundan kunga yangi mo'jizalar kashf bo'lib boryapti. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bizga qoldirgan meroslarining ikkinchisi sunnat va sirat. Payg'ambar alayhissalomning sunnatlari Qur'oni Karim bizga nozil qilib bergan umumiy qoidalarni batafsil bayon qilib berdi. Ya'ni nazariy bayoni va amaliy tatbiqi bo'ldi.
Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Qur'oni Karimda umumiy kelgan ma'nolarni xoslab berdi. Mutlaq aytilganlarni qaydlab berdi. Xullas o'zining sunnatlari bilan musulmon kishi qanday yashashligi, Qur'oni Karimga qanday amal qilishlik kerak ekanligini bayon qilib berdi. Shunga ko'ra Qur'oni Karimning tafsiri sunnat hisoblanadi. Alloh taolo bu haqida Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki: "Va anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim." Ya'ni sizga odamlarga nozil qilingan narsani o'zlariga bayon qilib berishingiz uchun zikrni nozil qildik deydi. Ba'zi mufassirlar ushbu oyatdagi zikrdan murod sunnatdir deganlar. Shunga ko'ra sunnat ham xuddi Qur'oni Karim muhofaza qilinganidek muhofaza qilingan deydilar. Chunki agar sunnat muhofaza qilinmasa, Qur'oni Karim bayonsiz qoladi. Shuning uchun inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun, ya'ni Qur'onni muhofaza qildik, qilamiz deyapti Alloh taolo. Bu bilan birga sunnatni ham muhofaza qiladi. Chunki sunnat Qur'onning tafsiri. Sunnat Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning aytgan so'zlari, qilgan ishlari, fe'llari, iqrorlari, xulqiy sifatlari va siyratlarining majmuasi hisoblanadi. Oyisha roziyallohu anhodan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning xulqlari haqida so'ralganlarida u kishi u zotning xulqlari Qur'on edi deganlar. Ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tirik Qur'on edilar. Qur'on rozi bo'lganiga rozi bo'lgan, rozi bo'lmaganiga rozi bo'lmagan Qur'onning amaliy tatbiqi tirik Qur'on bo'lganlar. Sunnat va sirat hikmatlar jamlangan, ma'rifatlar xazinasi bo'lgan, go'zal ko'rsatmalarni qamragan shariat, hidoyat, da'vat, tarbiya, madaniyat borasida Qur'oni Karimdan keyingi ikkinchi asosiy manba hisoblanadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari, siratlari biz uchun katta namuna madrasasi. Alloh taolo Qur'oni Karimda laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana dedilar, dedi. Ya'ni sizlar uchun Rasulullohda go'zal namuna bor. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam to'liq namuna manba edilar. U zotning yurishlari, turishlari, dam olishi, taom yeyishligi, uxlashlari, gapirishlari, ko'zlari, qo'llari hammasi to'lig'icha namuna. Ushbu oyat shuni qamraydi. Chunki u zot sallallohu alayhi vasallamning xulqlari haqida Alloh taolo va innaka la'ala xuluqin azim, siz buyuk xulq uzrasiz dedi. Demak, Rasul akram sallallohu alayhi vasallam to'lig'icha hamma holati biz uchun namuna bo'lgan zot. U zot sallallohu alayhi vasallamning hayotlari go'dakligidan tortib to vafot etgunicha aniqlik bilan to'liq rivoyat qilingan hayot. Aniqlik bilan. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hayotlarida o'zimizga hayotimizni qaysi jabhasida bo'lishdan qat'iy nazar namuna ola olamiz. Yosh o'spirin, yoshli bolalar masalan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kabi u zot ota-onasiga tayanmasdan o'zlari qo'y boqib katta bo'ldilar. Yosh yigitlar namuna olishi mumkin. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tijorat bilan shug'ullandilar, vaqtlarini behuda o'tkazmadilar. Hattoki go'zal xulq bilan muzayyan edilarki, qavmi ichida amin degan nomga erishdilar. Yoki sadoqatli er o'zini ayoliga qanday muomala qilishlik uchun namuna olsa bo'ladi. Payg'ambar alayhisalom ayolini qaysi e'tiborda uylanishlikka namuna bo'ldilar. Ayollarga muomala qilishda yoshiga qanday muomala qiladi, qarisiga qanday muomala qiladi, ayoli birda bitta bo'lsa qanday muomalada, ayoli birdan ortiq bo'lsa qanday muomalada, ayoli bikr bo'lsa qanday, juvon bo'lsa qanday, arab bo'lsa qanday, ajam bo'lsa qanday, hammasida payg'ambar alayhisalom hayotida namuna bor. Shuning uchun sahoba ikromlar u zot sallallohu alayhi vasallamning hayotlariga nihoyatda e'tibor berganlar. Sa'd ibn Abi Waqqas roziyallohu anhudan aytilnadiki, u kishi biz farzandlarimizga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning g'azovatlarini xuddi Qur'oni Karimdan bir sura o'rgatgandek o'rgatardik deydilar. Sahoba ikromlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hayotlarini farzandlariga Qur'oni Karimdan bir sura o'rgatgandek o'rgatar ekanlar. Shuning uchun ular tarbiyalagan tobiinlar avlodi peshvo ummat bo'lishdi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallamning hayotlarini yaxshi bilganligi sababidan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan bizga meros qolgan narsaning uchinchisi risolat. U zotning payg'ambarligi, shariatlari. Bu risolatning o'ziga xos afzalliklari bor. Payg'ambar alayhisolamning risolati
butun olamlarga yuborilgan risolat edi. U zotdan oldingi payg'ambarlar, masalan Nuh alayhissalom, Hud alayhissalom, Solih, Ibrohim, Lut alayhissalomlar barchalari o'zlarini xos qavmi uchun Allohga ibodat qilishlikka buyurilgan, bir yuborilgan edilar. Lekin Alloh taolo Muhammad sallallohu alayhi vasallamni butun olamlarga rahmat qilib yubordi. Olamlarga qavm bir qavmga emas, yoki nafaqat insoniyatga, butun olamlarga payg'ambar qilib yubordi. Bu haqida Qur'oni Karimda Alloh taolo marhamat qilib aytadiki: "Tabarakallazi nazzala al-furqona ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nazira." Olamlarga ogohlantiruvchi bo'lishi uchun bandasiga Furqonni nozil qilgan zot barokatli ulug'dir. Ya'ni olamlarga ogohlantiruvchi bo'lib keldi payg'ambar alayhisalom. Bu risolat shunday risolatki, bashariyat uchun barcha zamon va makonlarda salohiyatli bo'lgan umumiy asoslar, shar'iy qoidalar va umumiy ijtimoiy manfaatlarni joriy qilgan risolatdir. Shuning uchun ham islom shariati jahonning sivilizatsiyada peshqadam bo'lgan mamlakatlariga kirib borib, ularning o'zining qonunlari bilan ularning muammolarini yechishda hech qanday tanglik topmadi. Hozirgacha ham tanglik topmayapti, topmaydi ham, chunki bu risolat Alloh taolo tomonidan berilgan risolat. Musulmonlar Robbilaridan bo'lgan vahiy hamda iymonlari sababidan ilm bilan iymon, vahiy bilan aql, modda bilan ruh o'rtasini jamladilar va asrlar davomida dunyoni boshqargan sivilizatsiyaga asos solishga imkon topdilar. Bu risolatning afzalligidan yana biri uning abadiyligi bo'lib, Alloh taolo u bilan barcha payg'ambarlarning risolatini yakunlagan. Zero Muhammad sallallohu alayhi va sallamdan keyin boshqa payg'ambar yo'q. Qur'oni Karimdan keyin boshqa ilohiy kitob yo'q. Islom shariatidan keyin boshqa shariat yo'qdir. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning oldingi payg'ambarlar o'zidan keyingi payg'ambarlarni bashoratini berib ketishar edi. Lekin faqatgina Rasul akram sallallohu alayhi va sallam o'zi bilan risolat yakunlanishligini e'lon qildi. Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki: "Valakin Rasulallohi va xotamun nabiyyin." Lekin Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning rasuli hamda payg'ambarlarning so'ngisidir dedi. Bu risolatning afzalliklaridan yana biri uning olamlarga rahmat ekanidir. Qur'oni Karimda "Va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Biz sizni olamlarga rahmat qilib yuborganmiz dedi. Olam degani Allohdan o'zga barcha mavjudot olam deyiladi. Farishtalar olami, insonlar olami, nabotat olami, hayvonot olami, jamodat olami. Payg'ambar alayhisalom ana shuni barchasiga rahmat bo'lib yuborilgan zotdir. Bu shariatning rahmat ekanligi uning yengilligidan namoyon bo'ladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Va ma ja'ala alaykum fid-din min haraj" dedi. Ya'ni sizlarga dinda haraj, qiyinchilik qilmadik. Qilmadi deyapti Alloh taolo. Yoki yuridullohu bikumul yusra va la yuridu bikumul usra. Alloh taolo sizlarga yengillikni ravo ko'radi, xohlaydi, qiyinchilikni xohlamaydi deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'zlari ham yassiru va la tu'assiru, bashiru va la tunaffiru deganlar. Imom Buxoriy, Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda yengillatinglar, qiyinlashtirmanglar. Bashiru, xush xabar beringlar, nafratlantirib qo'ymanglar deb marhamat qilganlar. Bu shariatimiz yengilligi hayotimizni hamma jabhasida ko'ramiz. Oila qurishdagi yengillik, qo'ni-qo'shni muomalasidagi yengillik, xalqaro yengilliklar hamma-hammasi batafsil bayon qilinib berilgan. Bu risolatning rahmatining eng asosiy ko'rinishi butun insoniyatni ommaviy tinchlikka chaqirishidir. Islom dini bu tinchlik dinidir. Bu tinchlikni ba'zi dinimizdagi ko'rsatmalarni aytib o'tadigan bo'lsak, Alloh taoloning o'zining ismi As-Salam, As-Salamul Mu'min. Hashr surasida keladi As-Salamul Mu'min. Tinchlik baxsh etuvchi, omonlik beruvchi zot Alloh taolo. Bu dinimizning shiori tinchlik. Yoki taqvodor bandalarga Alloh taoloning rozilik so'zi ham Vassalamu ala man ittaba'al huda. Hidoyatga ergashganlarga tinchlik, omonlik bo'lur deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga yana Alloh taolay aytadiki: "Va idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaykum." Huzuringizga oyatlarimizga iymon keltirayotganlar kelganlarida sizlarga salom bo'lsin deb ayting deydi. Ya'ni tinchlik, omonlik bo'lsin deb ayting Alloh taolay payg'ambarimizga buyuryapti. Yoki kundalik o'qiydigan namozimiz
tashahhudda assalomu alayka ayyuhan nabiy va rahmatullohi va barakatuh, assalomu alayna va ala ibadillahi solihin deymiz. Bizlarga va solih bandalarga Allohning tinchligi, omonligi bo'lsin deb duo qilamiz. Namozimiz yakunida ham assalomu alaykum deb salom bilan tugatamiz. Hisoblaydigan bo'lsak, oddiy bir namozning o'zida musulmon kishi Allohga tashahhudni 17 marta tinchlik so'rab duo qilsa, salom bilan 20-39 marta musulmon oddiy musulmon namozxon Robbisiga kuniga 39 marta tinchlik so'rab duo qilar ekan. Bu din, bu Allohning rahmat shariati ekanki, tinchlikni tarafdori. Yoki birovning uyiga kirishlikda ham bu rahmat ekanligini ko'ramizki, Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadi: "Ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu va tusallimu ala ahliha." Birovning uyiga kirgan paytda ahliga salom bermaguncha kirmangiz deydi. Tinchlik so'rab duo qilmaguncha deydi. Oxiratdagi mu'minlarning diyori ham Darussalom. Lahum darussalami inda robbihim dedi Alloh taolo Qur'oni Karimda. Ular uchun parvardigorlari huzurida tinchlik diyori jannat bordir deydi. Shuning uchun islomni o'rganadigan bo'lsak, islom hamisha imkon qadar tinchlikni urushdan yuqori tutgan. U urushlar bo'lganligi Allohning kalimasini oliy qilishlik, vatanni va jonni mudofaa qilishlik uchun bo'lgan xolos. Biron ustida mustamlaka qilib boshqarishlik, odamlarni qul qilib sotishlik yoki uni mol dunyosini talon-taroj qilishlik sababidan bo'lmagan. Shuning uchun bu risolat, rahmat risolati, tinchlik risolati desak mubolag'a bo'lmaydi. Bu risolat butun jamiyatni bir tanu bir jondek bo'lishlikka undaydi. Rasul akram alayhisalom hadislarida bunga marhamat qilganlar, mu'minlarni bir tanu bir jondek bo'lishligi, biror a'zo shikoyat qilsa qolgan a'zolar ham o'sha bilan birga bedor bo'lishini marhamat qilganlar. Ya'ni har bir a'zo boshqa a'zo og'rigan paytda rohatni his qilmagani kabi jamiyatning biror a'zosi musibatlansa qolgan a'zolar ham xuddi shu musibatni o'ziga yetgandek his qilsin degan. Bu ham risolatning rahmat ekanligi. Hattoki bu risolat shunday risolatki, o'zgalarga yaxshilik qilishlikka buyurish qilishligi bilan birga o'shanga buyurishlikka ham chaqirgan. Buyurmagan kishi ham malomatga qolgan. Vala yahuddu ala ta'amil miskin deymiz. Miskinlarga taom berishlik o'zgalarni chorlamaganligi uchun ham o'z yaxshilik qilsa ham birovni ham chorlashlikka buyurilgan risolat. Rasul akram sallallohu alayhi vasallamdan bizga qolgan merosning oxirgisi ummatdir. Bu ummat sahoba ikromlardan boshlangan ummat. Ummatning gultoji bo'lgan sahoba ikromlardan boshlangan ummat hisoblanadi. Sahoba ikromlar Rasul akram sallallohu alayhi vasallamning madrasalarida ta'lim olgan, tirik Qur'on bo'lgan zotlardir. Alloh taolo sahoba ikromlarning fazli haqida marhamat qilib aytadiki: "Fallazina amanu bihi va azzaruhu va nasaruhu va tabu an-nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun." Ya'ni bas unga iymon keltirgan, uni ulug'lagan, uni qo'llab-quvvatlagan hamda unga nozil bo'lgan nurga ergashganlar ana o'shalar najot topguvchidirlar deb sahobalar madh qildi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam o'zlari ham hadis sharhlarida mening sahobalarimni haqorat qilmanglar. Chunki agar sizlardan birortangiz Uhud tog'ichalik oltin ihson qilsa ham, ulardan birining bir mud ihsoniga ham hatto uning yarmiga ham yetmaydi dedilar. Sahoba ikromlarning fazilatini boshqa payg'ambarlarning ashoblariga solishtirganda yanada namoyon bo'ladi. Masalan, Musa alayhissalom bilan Isa alayhissalomning ashoblarini misolida oladigan bo'lsak, Musa alayhissalom o'zini qavmini Baytul Maqdisga kirishlikka buyurganida ular aytdilarki: "Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fazhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun." Ya'ni ey Musa, modomiki ular u yerda ekanlar, biz hargiz u yerga kirmaganmiz. Sen o'zing va Robbing borib, ular bilan jang qilaveringiz. Biz esa shu yerda o'turuvchilarmiz deb javob berganlar. Sahoba ikromlar esa payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ulardan Badrda maslahat so'raganlarida aytdilarki: "Biz Bani Isroil kabi sizga siz o'zingiz va Robbingiz borib, ular bilan jang qilaveringiz. Biz esa shu yerda o'turuvchilarmiz demaymiz. Balki biz sizga siz o'zingiz va Robbingiz borib jang qilinglar.
albatta biz ham sizlar bilan birga jang qilamiz deyishgan. Sahoba ikromlarning afzalligini Iso alayhissalomning ashablariga bilan misolida ko'radigan bo'lsak, ular Iso alayhissalomdan voz kechgan edilar. Lekin sahoba ikromlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga mollari yu jonlarini fido qildilar. Hattoki oddiy xitoblarida ham bi anta va ummi deb gapirardilar. Ota-onamizga fido bo'lsin ya Rasululloh deb xitob qilishar edilar. Shuning uchun Alloh taolo bu ummatni, ya'ni sahobalardan boshlangan to qiyomatgacha davom etuvchi ummatni Qur'oni Karimda madh qildi. To'rtta sifat bilan madh qildi. Birinchisi, bu ummat robboniy ummatdir. Qur'oni Karimda Alloh aytadiki, Alloh taolo va kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. Shuningdek, sizlarni o'rta ummat qilib qo'ydik deydi. Ushbu oyat kalimada Alloh taolo ja'alnakum deb bu ummatni barpo bo'linishini o'ziga nisbat beryapti. Alloh taolo o'ziga nisbat berishligi bu ummatning qanchalik sharafli ekanligini anglatadi. Biz sizlarni barpo qilganmiz deb Alloh taolo o'ziga nisbat berganligi bu ummatning sharafli ekanligidir. Bu ummat shunday ummatki, bashariyatning hidoyati uchun chiqarilgan ummat. Nafaqat o'zini saodati, bashariyatning saodati uchun chiqarilgan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ila Alloh taolo. Sizlar odamlar uchun chiqarilgan eng yaxshi ummat bo'ldingiz. Ukhrijat lin-nas o'zi uchun emas, nafaqat insonlar uchun, insonlarning saodati uchun chiqarilgan ummat ekan bu ummat. Bu ummatning ikkinchi sifatini Alloh taolo marhamat qilib aytayaptiki, bu yuqoridagi kelgan ma'nolardan oladigan bo'lsak, mu'tadil ummat, ummatini vasaton. Bu ummat ba'zi ummatlar kabi modda yoki faqatgina ruhga e'tibor qilmadi, g'uluviga ketmadi. Aksincha, ruh bilan modda, din bilan dunyo, osmon bilan yerni, iymon bilan amal, xalq bilan xoliqni, vahiy bilan aqlni o'rtasini jamladi. Mu'tadilligini ko'radigan bo'lsak, hadis sharifda sahobalardan 3 nafari onalarimizni huzurlariga payg'ambar alayhisolamning ibodatlarini o'rganishlik uchun so'rab keldilar. Shunda onalarimizdan javob olganliklaridan keyin ular payg'ambar alayhisolamni payg'ambar ekanligi, avvalgi va oxirgi gunohlarini kechirilganligini bilganligi bo'yicha o'zlari uchun bu ibodatni kam sanadilar. Payg'ambar Nabiy alayhisolam qayerda, biz qayerdamiz? Halbuki uzatni gunohlari kechirilgan bo'lsa deb birlari aytdilarki, men endi umrbod tuni bilan namoz o'qiyman dedi. Yana biri, men esa umrbod roza tutaman dedi. Yana birlari, men esa ayollardan chetlanaman, hech qachon uylanmayman dedilar. Shu onda Rasul akram sallallohu alayhi vasallam keldilar degan, sizlarmi bunday bunday deganlar? Allohga qasamki, albatta men sizlarning ichingizda Allohdan eng qo'rquvchiroq va taqvodorrog'ingizman. Lekin men roza ham tutaman, og'zim ham ochiq yuraman, namoz ham o'qiyman, uxlayman ham va ayollarga uylanaman ham. Kim mening sunnatimdan yuz o'girsa, u mendan emasdir dedilar. Demak, payg'ambar alayhisalom din va dunyoni o'rtasini birlashtirib oldilar. Dinga ham g'uluviga ketmadilar, dunyoni o'ziga ham. Hattoki hadis sharifda keladiki, agar qiyomat qoyim bo'lib qolsa-yu, birortangizning qo'lida xurmo ko'chati bo'lsa, u qoyim bo'lgunicha ekib qo'yishlikka ulgursa, uni ekib qo'ysin dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ekib ko'chatni ekib qo'yishlikka nima uchun buyuryaptilar? Chunki qiyomat kuni qiyomat qoyim bo'lsa, undan keyin uni yeydigan jonzot qolmaydi-ku. Bu hadisdan murod musulmon kishi dunyoni obod qiluvchi mehnatkash bo'lishi, hatto so'nggi nafasida ham xayrli amalga haris bo'lishi lozimligidir. Ha, dinimiz shunga buyurgan. Hattoki bizga dam olib, bizga bayram bo'lgan juma kunida ham Alloh taolo bizga juma namozini o'qib, endi dam olinglar demadi. Fa iza qudiyatis solatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah deyapti. Namoz tugaganidan keyin yer yuzida tarqalib, Allohning fazlini talab qiling deyapti. Islom dini ana shunday taraqqiyotga undaydigan din. Ibodatlar ba'zilar bu din ibodatga buyuradi, vaqtni oladi, taraqqiyotga xalal beradi deyishadi, yo'q. Hattoki bayram bo'lgan juma kuni jumani o'qib bo'lib mehnatga buyuryapti Alloh taolo. Bu ummatning 3-chi vasfi Alloh taolo marhamat qilib aytdiki, kuntum khayra ummat. Sizlar yaxshi ummat bo'ldinglar, eng afzal ummat deyapti. Afzalligi boshqa ummatlardan ko'ra farqli o'laroq, masalan Bani Isroil aytardiki, biz Alloh taolaning tanlab olgan xalqimiz.
jins va xalq e'tiboridan afzalmiz deydi. Boshqalar bunga erisha olmaydi, Bani Isroildan bo'lmasa. Lekin bu ummatni Alloh taolo afzalligini oyatning davomida aytayaptiki, ta'muruna bil ma'rufi va tanhauna anil munkar. Yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytaradigan afzal ummatsiz deyapti. Afzalligimiz shunda, yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarishligimizda. Bu jins tanlamaydi. Yoki xalqni tanlamaydi. Erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, qul bo'lsin, hur bo'lsin, mana shu sifatni Allohga iymon keltirib, yaxshilikka buyur, yomonlikdan qaytara olsa, o'sha afzal ummatga erishaveradi, afzallikka. Bu ummatni 4-chi sifatini Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytdiki, "Inna hazihi ummatukum ummatan wahida va ana robbukum fa'budun." Ya'ni albatta sizning ushbu ummatingiz, diningiz yagona ummat, yagona dindir. Men sizning robbingizman, bas mengagina ibodat qiling dedi. Ushbu oyat ummatning barcha narsada bir kalimada jam bo'lgan yakdil ummat ekanligiga ishora qiladi. Ya'ni bu ummatni robbisi bir, payg'ambari bir, shariati bir, aqidasi bir, odob axloqi bir, manhaji bir. Shuning uchun boshqa bir oyatda Alloh taolo bizni birlashlikka, birdan bo'lishlikka chaqirib, va atasimu bihablillahi jami'a va la tafarraqu. Allohning arqonini mahkam tuting va firqalanmanglar deyapti. Chunki Robbingiz bir, payg'ambaringiz bir, shariatingiz bir, manhaj, odob, axloq bir, sizlar bir ummat bo'ling deyapti Alloh taolo. Shuningdek, oyatning ketidan firqalanishning oqibatlarini marhamat qilib aytadiki, ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات واولئك لهم عذاب عظيم hujjatlar kelgandan keyin ham bo'linib o'zaro ixtilofga berilgan kimsalarga o'xshamangiz ana o'shalarga ulkan azob bordir deydi firqalanishlikni ummatni zaiflashishligini ham Alloh taolo ogohlantirib aytadiki va ati'u Alloha va rasulahu va la tanaza'u fatafshalu va tazhaba rihukum ya'ni Allohga va uning rasuliga itoat qilingiz, nizolashmangiz, aks holda zaiflashib, quvvatingiz ketib qolur deydi. Ushbu bu oyatda Alloh taolo bizni kelishmovchilik, nizo va ixtilofda bo'lish hamda turli oqim va firqalarga bo'linib ketishdan qaytarib, firqalanish ummatning zaiflashishi va quvvatining ketishiga sabab bo'lishini ogohlantiryapti. Demak, biz yuqorida aytib o'tdikki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan 4 narsani meros qilib oldik. Qur'oni Karim, sunnat va sirat, risolat, uzotning shariatlari va ummat. Endi mana shu haqida yaxshilab o'qib o'rgansak, farzandlarga o'rgatadigan bo'lsak, inshaalloh saodatli, saodat quchishlikka eng qisqa yo'l bilan borgan bo'lamiz. Saodatning eng qisqa yo'li shariatimizning yo'li. Chunki bu yo'l insonlarni yaratgan zot tarafidan chizib berilgan yo'l. Alloh taolo hammamizni payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga loyiq bir merosxo'rlardan bo'lishni muvaffaq aylagan bo'lsin. Sermazmunli suhbatingiz uchun tashakkur. Alloh taolo ilmiy ijodiy faoliyatingizga barakalar ato etsin. Muhtaram azizlar, yana bir go'zal an'anaga muvofiq bugungi tadbirdan avval xatmi Qur'on tayyorlangan. Hozir Abdulbosit qorakamiz ushbu xatmni yakunlab beradilar. So'ng xatmi Qur'on duosini ustozlardan iltimos qilamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب
رب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اللهم اغفر لي ولوالدي والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء أموات إنك مجيب الدعوات ورافي الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات Bu okulgan Kur'an-ı Kerim'in savablarını avvala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ge, ükşinin aile azaları, ashabları, cemi mu'minatlarga, şu yerde kul kütarıp türgenlerden ötkenlerge, alal husus bu biraderimiz, Şeyh Hazretlerinin ruhlarına bağışladığı, onların gariki rahmet, soyisi cennet kılıp, qilayotgan ishlarimizga o'zi hidoyat qilgan bo'lsin. Bi rahmatika ya arhamar rohimin. Azizlar, bugungi ilmiy ma'rifiy anjumanimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Alloh taolo bugungi anjumanimizni unda tinglangan ma'ruzalar va aytilgan fikrlarni barchamiz uchun manfaatli qilsin. Kelgusi anjumanimizda eson-omon, tinchlik, xotirjamlikda ko'rishni Alloh taoloning o'zi nasib aylasin. Yana bir bor anjumanimizga tashrifingiz uchun o'z tashakkurimizni bildiramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.